assalomu alaykum bugungi ma'ruzamiz axborot tizimini joriy etish asoslari birinchi rejamiz axborot tizimini joriy etish asoslari ikkinchi rejamiz axborot tizimini texnologik jarayonlarda qo'llash loyihalash texnologiyasini tanlash predmeti sifatida axborot tizimining barcha hayotiy sikli bosqichida loyihalashga o'zaro bog'liq bo'lgan jarayonlarning aloqadorligi o'z aksini topgan bo'lishi kerak tanlangan loyihalash texnologiyasiga qo'yiladigan asosiy talablarga quyidagilar kiradi birinchisi yaratilgan loyiha buyurtmachi talablariga javob berishi kerak ikkinchisi loyiha hayotiy siklining barcha bosqichlarini maksimal aks ettirishi uchinchisi loyihani yaratishda uni kuzatib borishda minimal mehnat va xarajatlarni ta'minlash keyingisi loyihachining mehnat unumdorligini oshirib borish keyingisi loyihalash jarayonining va uni ekspluatatsiya qilishda ihnllikni ta'minlash oxirgisi loyihaviy hujjatlarda oddiylikni kiritish axborot tizimining loyihalash texnologiyasining asosini metodologiya tashkil etadi va u mohiyatni texnologik xususiyatlarning asosiy farqi xususiyatlarini aniqlaydi axborot tizimlarini loyihalash doim loyihaning maqsadini aniqlashdan boshlanadi har bir loyihaning asosiy masalasi bu tizimni ishga tushirish vaqtida va uni ekspluatatsiya qilishning butun davrida quyidagilarni ta'minlashdir tizimning talab etilgan funksionalligini va adaptiv darajasini o'zgarishini hisobga olish tizimning o'tkazuvchanlik qobiliyatini talab darajasid ta'minlash tizimning so'rovga reaksiyasi vaqt talabi tizim talab etilgan rejimda soz ishlash ekspluatatsiya qilishning oddiyligi va tizimni qo'llab quvvatlash zaruriy xavfsizlikni ta'minlash tezkorlik tizimning asosiy faktori hisoblanadi va u samaradorlikni aniqlaydi axborot tizimini loyihalash uchta asosiy sohani qamrab oladi ma'lumotlar obyektlarini loyihalash ular ma'lumotlar bazasida realizatsiya qilinadi dasturlarni loyihalash ekran formalarini hisobotlarni loyihalash ular ma'lumotlarga bo'lgan so'rovlarning bajarilishini ta'minlaydi aniq muhit yoki texnologiyalarni hisobga olish ya'ni tarmoq topologiyasi apparat vositalarining konfiguratsiyasi foydalanilgan arxitektura parallel va qayta ishlash va vakaz axborot tizimini yaratish jarayoni bir necha bosqichda bo'linadi bu bosqichlarning har biri vaqt bo'yicha chegaralangan bo'lib aniq mahsulot ishlab chiqish bilan yakunlanadi modellar dasturiy mahsulotlar hujjatlar va odatda axborot tizimini yaratishda quyidagi bosqichlarni ajratib ko'rsatidi birinchisi tizimga bo'lgan talablarni shakllantirish loyihalash joriy etish testlash ishga tushirish ekspluatatsiya kuzatib borish konkret boshqarish tizimining spesifikatsiyasi undagi har bir darajada qo'llaniladigan dasturiy apparat platformasi orqali aniqlanadi agar boshqarish tizimi uch darajali bo'lsa unda uni quyidagilar tashkil etadi pastki daraja maydoni o'rta daraja kontrolleri yuqori daraja axborot hiob bu yerda axborot tizimini texnologik jarayonlar boshqarishning umumiy sxemasi ko'rsatib o'tilgan axborot tizimini joriy etishda boshqarish tizimining strukturasi birinchisi pastki daraja ya'ni maydon texnologik jarayonning borishi xususidagi axborotlarni yig'ish vazifasini bajaruvchi birlamchi datchiklardan boshqarish va rostlash ta'sirini amalga oshiruvchi ijrochi mexanizmlardan shuningdek kabellardan klemniklardan hamda o'zgartgichlardan tashkil topadi ikkinchisi o'rta daraja ya'ni kontrollerlar kontrollerlardan analog raqamli va raqamli analog o'zgartgichlardan hamda yuqori daraja bilan aloqadorlikni ta'minlash uchun mo'ljallangan qurilmalardan tashkil topadi uchinchisi yuqori daraja ya'ni axborot hisoblash kompyuterlardan tashkil topadi va ular Ethernet, token ring, at, at ya'ni transfer mod fiber distributed data interface texnologiyalari asosida lokal tarmoqqa birlashtiriladi e'tiboringiz uchun rahmat